Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz, sizlarga hozir so'rilarni hammasini chiroyli narxlar tanishtirib boramiz. Shu kichkina so'rimiz choyxonalar 4 kishilik so'risi 1,5 ga 210, narxi 1 million 300 ming so'm. Navbatdagi so'rimiz oyoqlari ham juda ham baquvvat, razmeri 210 ga 270. Bu so'rimizni vodiy bo'ylab доставка si ichida 2,5 million so'mga qilib beryapmiz. Bundan arzon joyini topa olmaysiz. Tezda aloqaga chiqinglar, xudo xohlasa materiali ham 100% sosna yog'och, poltaxtalari ham tirnoqli. Navbatdagi so'rimiz razmeri 210 ga 270, oyoqlari yong'oqdan, razmeri 210 ga 270, o'sha aytganimdek bemalol 7 ta 8 ta odam sig'averadi. Xudo xohlasa juda ham baquvvat bu so'rimiz, oyog'i yong'oqdan, naqshli, narxini 3,5 million qilib beryapmiz. Navbatdagi stol stulimiz 6 kishilik, juda ham qalin. Mana reykalari ham juda ham mutaxassis qilib ishlangan. Ko'rsalaring bo'ladi bemalol, xudo xohlasa. Buni ham доставка si ichida vodiy bo'ylab 2 million 400 ming so'm, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bunaqangi divanlarimiz ham bor. Yosh katta hoji ona, hoji otalarga ham bemalol olib bersalaring bo'laveradi. Mana bunaqangi poltaxtali. Bunda yotganda odamni beli og'rimaydi ancha munchaga, xudo xohlasa. Doktorlar ham xuddi shunaqangi qattiq joyda yoting deb yosh kattalarga tavsiya qiladi. Xuddi shularni narxi 950 ming so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. Navbatdagi so'rimiz oyog'i yong'oqdan, razmeri juda katta, 15 ta odam bemalol o'tiradi. 280 ga 3 metrli, oyoqlari yong'oqdan. Buni narxi 4 million 800 ming so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Xon taxtalarimiz ham bor, aytgan razmerlaringda. Navbatdagi xonimiz 110 ga 170. Buni narxi 350 ming so'm. 1 ga 1,5 metrli xon taxtamiz, buni narxi 300 ming so'm. 120 ga 160, buni ham narxi 350 ming, bu ham 1 ga 1,5, buni narxi 300 ming. Navbatdagi stol stulimiz bor, oshxonalarga, xudo xohlasa oilalarga bemalol olishyapti. Hamma yoqqa ishlatsalar ham bo'laveradi. Buni xohlasalaring 4 kishilik desalaring 4 kishilik, shashlikxona, мороженое xonalar ham olashadi. Buni juda ham baquvvat va sifatli, mana suyanchiqlari ham hech qayerda mana zirava kiradigan joyi yo'q. Xudo xohlasa aytgan цвет larini sepib beraveramiz buni ham, lekin o'zini цвет i ham juda chiroyli. Bu stol stulimizni xonani eni 75, uzunligi 1,5 metr. Buni narxi 2,5 million so'm. Navbatdagi naqshli so'rimizni qaranglar, juda ham chiroyli bo'lib turibdi. Xon taxtasi ham bor, oyoqlari yong'oqdan. Naqshlarga bitta e'tibor berib qo'ying, juda ham chiroyli. Bemalol 12 ta odam o'tiraveradi, xon taxtasi ham bor. Narxi komplekt vodiy bo'ylab доставка si ichida xona bilan 4 million 800 ming so'm. Bunaqangi narxga bunaqangi sifatli so'rini sizga hech kim bermaydi. Navbatdagi so'rimiz bu ham arzon so'ri, xudo xohlasa ko'pchilik olayotgan ходовой so'rilardan bu ham. Razmeri keladigan bo'lsa 210 ga 270, 8 ta odam bemalol o'tiradi. Pol taxtalari ham qalin, shponli poldan. Materiali sosna, hech qanaqangi teri yoki boshqa yog'och ishlatilmaydi. Narxi bu ham 2,5 million so'mga uyingizgacha olib o'tirib beramiz доставка si bilan. Telefon qilinglar, xudo xohlasa batafsil ma'lumot beramiz. Navbatdagi so'rimiz bu 4 million so'mga olib borib beramiz. Bu ham 2,5 ga 3 metr, 12 kishilik so'rimiz. Juda ham qalin va sifatli ishlardan. Skameykamiz bor, xuddi shu ko'rib turganlaring 600 mingdan. Buni arzoni ham bo'ladi. 350 ming, 300 mingga ham bor bunaqangi skameykalar. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.